Keyingi yillarda fermerlarga ko'rsatilayotgan e'tibor va g'amxo'rlik tufayli qishloq mulkdorlariga xizmat qiladigan yaxlit infratuzilma tashkil etildi. Berilayotgan bunday imkoniyat va imtiyozlar ularning mo'l hosil yetishtirishida muhim omil bo'lmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 7-iyuldagi paxta hosildorligini oshirish, paxta yetishtirishda ilm va innovatsiyalarni joriy qilishning qo'shimcha tashkiliy chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bu borada yangi mexanizmni tashkil etishga asos bo'ldi. Qaror bilan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzurida paxtachilik kengashi tashkil etildi. Asosiy maqsad tizimga ilg'or tajribalarni tatbiq etgan holda mo'l hosil yetishtirish etib belgilandi. Paxtachilik kengashi a'zolari va paxta sanoat ilmiy markazi aksiyadorlik jamiyatining bir guruh olimlari viloyatning Navbahor tumaniga tashrif buyurib, qishloq xo'jaligining ushbu tarmoqdagi amaliy ishlar bilan yaqindan tanishdilar. Xususan, ayni kuzgi shudgor ishlari va bahorgi chigit ekish mavsumida foydalaniladigan texnikalar shayligi ularning imkoniyatlari yaqindan o'rganildi. Qayd etish joiz, tumanda 2022 yil hosili uchun 177 ta fermer xo'jaliklari tomonidan 7300 gektar maydonga chigit ekilib, 26552 tonnaga Navbahor tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan shartnoma imzolangan edi. Mavsum davomida klasterlarga birlashgan hudud fermer xo'jaliklari tomonidan 26698 tonnadan ortiq paxta yetishtirildi. Tumanda 2023 yil paxta hosili uchun 9329 gektar yer bo'lib, ayni kunlarda yuqori unumli 53 dona haydov texnikalari shudgorlash ishlariga jalb etilgan. Ishchi guruhi tomonidan ushbu texnikalarning imkoniyatlarini yanada oshirish, chigit ekishda qatnashadigan selka va boshqa texnikalardan foydalanishda zarur bo'ladigan ilmiy tavsiyalar berildi. Har bir bajarilayotgan texnologiya ilmiy asoslangan holda pravort natija yuqori hosildorlikka erish belgilangan. Birinchi navbatda tuproqni ekishga tayyorlashdan boshlab, undagi ishlatiladigan texnika, o'g'it, tuproq tarkibi, unga ishlatiladigan bugungi kundagi tayyorlanayotgan urug'lik chigitlar va unga belgilanadigan agrotexnologiyalar bo'yicha boshdan vegetatsiya oxirigacha bo'lgan tadbirlar belgilab olingan. Ularning imkoniyatlari tuproq chuqurligini 40 cm'dan kam bo'lmagan holda, resurs tejamkor bitta operatsiyada 3-4 ta, ya'ni o'sha o'g'itni sochib, shudgorni bitta da bajarib ketiladigan texnikalardan foydalanilmoqda. Bu albatta eng pravor natijada iqtisodiy samaradorlikka olib keladi. Bugungi kunda shudgorlash ishlarini sifatli tashkil qilish maqsadida tumanda 9 ta otryad tuzilgan bo'lib, har bir haydov traktorlarini samarali ishlashlari uchun shart-sharoitlar yaratilib, bunda mexanizatorlarni maxsus ishchi kiyim, ovqatlanish va dam olishlari uchun sharoit yaratib berish, ilg'or mexanizatorlar shudgorlash ishlariga jalb qilish muhimligiga e'tibor qaratilgan. O'quv seminari tarzida tumandagi fermer xo'jaliklari dala maydonlarida bo'lib o'tgan tadbirda yerni zarur mineral o'g'itlar bilan shudgorlash orqali hosilga hosil qo'shish imkonini oshirish borasida yo'l yo'riqlar ko'rsatildi. Amaliy seminar davomida shudgorlanadigan har bir yerlarni to'rtburchak, ya'ni konvert usulida 40 cm'dan kam bo'lmagan chuqurlikda haydash chigitni yerni oziqlanishiga xizmat qilish ham alohida ta'kidlandi. Hozirgi kunda iloji boricha shudgor ostiga 70% fosfor o'g'itlarni va kaliy o'g'itlarni 50%ini berilsa juda ham yaxshi maqsadga muvofiq bo'ladi. Shudgorlashga juda ham katta ahamiyat berish kerak. Masalan, yerlar agar begona o'tdan toza bo'lsa, u joylarda 30 cm o'zini o'sha mos sharoitiga qarab haydaladi 20-30 cm. Agar qattiq begona o'tlar bilan zararlangan yerlar bo'lsa, iloji boricha uni chuqurroq 40 cm haydash tavsiya etamiz. Eng kerakligi bu nami yetilgan paytda 65-70% namli saqlangan paytda shudgor o'tkazilsa, bu juda ham sifatli bo'ladi. Paxtachilik kengashi vakillari hamda ilmiy xodimlardan iborat ishchi guruhi tumandagi paxta tayyorlov maskaniga tashrif buyurib, urug'lik paxtani saqlash sharoitlari, kundalik tahlillarni olib borish, namligini aniqlash va undagi g'aram maydonchalari imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdilar. Ta'kidlash joiz, ayni vaqtda viloyatning paxtachilikka ixtisoslashgan hududlarida tuproq tarkibi, iqlimi bir-biridan keskin farq qilganligi bois, shunga mos chigit urug'lari qadaladi. Shundan kelib chiqib, sara urug'tanlash
urug'chilikka moslashgan fermer xo'jaliklari bilan yaqindan hamkorlik qilish. Yig'ishtirilgan urug'lik paxtani saqlashda me'yoriy talablarga amal qilish zarur sanaladi. O'rganishlarda bu borada hali ayrim kamchiliklar borligi ko'rsatib o'tildi va ularni bartaraf etishga doir zaruriy tavsiyalar ham berildi. Masalan, Qiziltepa tumanimiz Buxoro viloyati bilan chegaradosh bo'lganligi bilan o'rdagi tuproq sharoiti, o'rda kuchli sho'rlangan yerlar, keyin o'sha ildizi yaxshi rivojlangan, qurg'oqchilikka chidamli navlar yetishtirilishi maqsadga muvofiq Karmana, Nabahor tumanlarida g'o'zaning Buxoro 102 navlari mana 8-10 yildan buyon yaxshi o'z natijalarini ko'rsatyapti. Paxtachilik kengashining xodimlari, ilmiy xodimlari kelib o'zlarini kerakli maslahatlarini, ko'rsatmalarini beryapti. Biz Navoiy viloyati urug'chilikni rivojlantirish markazi xodimlari, mutaxassislari mana shu kengash beradigan tegishli tavsiyalarga amal qilgan holda mana shu yetishtiriladigan g'o'za navlarini sifatli tayyorlash, qadoqlash, yetkazish bo'yicha tadbirlarni olib boryapmiz. 5 yil avval yurtimizda yetishtirilgan paxta tolasining atigi 40% qayta ishlangan bo'lsa, bugungi kunda 100% paxta o'zimizda qayta ishlanmoqda. Sifatli tola olish esa ko'p jihatdan paxta hosiliga bog'liq. Ayni vaqtda qishloq xo'jaligi olimlari yurtimiz iqlimiga mos ertapishar va serhosil navlarni yaratishga ham alohida e'tibor qaratganlar. Qabul qilingan o'sha urug'lik paxta bo'yicha standartimiz bor 633. O'sha standart asosida demak saqlanishi hozir demak monitoring qilinyapti. O'tgan yillarda o'zining tola sifati, hosildorligi, tez pisharligi, qolaversa turli noqulay sharoitlarga chidamligi bilan farqlangan navlarni biz tavsiya qildik. Paxtachilik kengashi a'zolari va ilmiy xodimlar tomonidan hududlarda olib borilayotgan bu kabi o'rganishlar hosildor va ertapishar navlarni hududlar kesimida ko'paytirish va ekishni har bir klaster bo'yicha belgilab berishda ham ko'maklashadi. Shuningdek, iqlim va harorat o'zgarishlariga mos bo'lgan o'g'itlash sxemasini ishlab chiqish, yil bo'yi fermerlarga maslahatlar berib borish ham bu jarayonda alohida nazarda tutilgan. Bu esa o'z navbatida paxta hosilidan yuqori natijaga erishish, sifatli tola va eksport hajmini oshirish imkonini ham berishi tabiiy.